tahorat qilmagani sabab halok bo'lgan yigit o'qib hayratda qoldim tahorat hukmlarida ham mo'jizalar mavjud islomda behikmat bi hech bir amalga targ'ib etilmaydi har bir narsa o'ta mukammal nizom va tengsiz tafakkur bilan ishlab chiqilib odam qavmiga taqdim etilgan daqiqa nuqtalargacha o'rganganing sari juda katta sir asorni anglaysan haqning sinoatini ochaverasan quyidagi voqeani bugun sizlarga ilindim boy birodarim bor o'ziyam ko'hna boylardan bizning yurtimizda amerika yevropa rossiyayu xitoy bilan hamkorlikda tijorat qilishni shu birodarim boshlab bergan nihoyatda davlatmand odam hech bir narsaga tanqislik ko'rmagan o'sha birodarimning bittagina o'g'il farzandi bor edi voyaga yetib mo'ylablari sabzo'rib qolgan vaqtda xastalanib qoldi yigitchaning boshida og'riq paydo bo'lib shu darajada bezovtalanar ediki uncha muncha dori naf qilmas edi otasi shifokorman deganning hammasiga o'g'lini ko'rsatdi puldan muammosi yo'q edi shu sababli dunyoning istalgan nuqtasidagi tibbiy muolajalarni oldirardi biroq foydasi bo'lmadi taassiflisi esa hech bir davlatda hech bir shifokor aniq tashxis qo'ya olmas edi tekshiruv apparatlari miyada nojo'ya hech narsani topib bera olmasdi yigitchaning boshida nima sababdan og'riq turib bezovtalanishi mavhumligicha qolaverardi xullas birodarimning milliardlab yiqqan boyligi yakka yagona o'g'lining joniga orov kirmadi yigitcha omonatini topshirdi u vafot etgach xorijlik shifokorlar otasidan kasallik sababini aniqlash maqsadida boshini yorib ko'rishga ruxsat olishdi amaliyot bajarildi kasallik sababi aniqlandi yigitchaning miyasiga tutashgan burun sohasi yo'llarida juda shaffof qurt bor ekan bu qurtni shaffof va rangsiz bo'lganligi uchun tekshiruv apparatlarida aniqlashning ilojisi bo'lmagan amaliyotni olib borgan xorijlik shifokor birodarimizga shu gaplarni aytgan edi nihoyat farzandingga azob bergan dardning yechimini topdik afsuski juda kech men shifokor sifatida oddiygina sovuq suvda eshityapsanmi oddiygina sovuq suvda o'ladigan qurtni aniqlay olmay bitta bemorni yo'qotganimdan afsuslanaman biroq sen musulmon bo'la turib farzandingni biror marta tahorat olishga tahorat olganda burnini achishtirib diningda buyurilgani kabi tortishga o'rgatmaganing uchun mendan da ko'proq qayg'urishga majbursan agar farzanding bir marta tahorat olib burnini achishtirib yuvganda edi bu qurtdan xalos bo'lardi debdi har safar tahorat olganimda shu voqea beixtiyor yodimga tushadi uch bor og'izda suvni g'arg'ara qilish quloqlarni yuvish boshga mag'z tortishning ham o'ziga yarasha hikmatlari bor salomat bo'linglar